بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم özlərgə daim istiğfarını lazım tutardılar və bunda bərdavam idilər. İstiğfarını lazım tutgan kişiyə Allah Taala gəm təşvişini ketkazışlığı, onğa bir musibət yetsə onu daf qilishligi, o'ylamagan tarafidan rizq kelishligi bular hadislarda vorid bo'lgan. Shaddod ibn Avs roziyallohu anhu rivoyat qilgan Sayyidul Istighfor haqida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim kunning avvalida iymon va ixlos bilan o'qsa, agar shu kuni kechgacha vafot topsa, u jannat ahlidan bo'ladi dedilar. Kim shu duoni kechaning avvalida iymon va ixlos bilan o'qsa, hatto tong otguncha vafot topsa, u ham jannat ahlidan dedilar. Allohumma anta robbi la ilaha illa ant xalaqtani va ana abduka va ana ala ahdika va va'dika mastata'tu a'uzu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya va abu'u bi dhanbi faghfir li فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم سين ربم سن سندن بشقى إله يوب مني يردين ومن سين قنيما قادر بولغدم چه سينجي برغن أهدم ده ووادم ده تروب من قلغن عمالرم نين يمالي دن سندن پناه تلايما منجي أتا قلغن نيمتلرنجي إقرار من وغناهلرمجي هم إقرار من Mening gunohlarimni kechir. Zero sendan boshqa hech kim gunohlarni kechira olmaydi. Ulug' ma'nolarni o'z ichiga olgan bu duo Alloh subhanahu va taolo osmon va yerlarni yaratuvchisi ekanligini, ibodat qilishlikka haqli iloh ekanligini, banda u bergan ne'matlarga iqror bo'lishligi, qilgan gunohlariga iqror bo'lishligi mag'firat eshiklarini ochib beruvchi omillardir. Alloh taolo istig'for aytuvchini azoblamasligini xabarini berdi. Istig'for azob sababi bo'lgan gunohlarni o'chiradi va azobni daf qiladi. Siz ham istig'forni o'zingizga lozim tuting va bunda bardavom bo'ling. Yozib oling, duo ibodatdir.